Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videoda Nurgan shahrida 8 qavatli binomiz 6 qavatida ajoyib Yevropasida remont qilingan 2 xona kvartirani sotib chiqdi. Narxi 545 million so'm. Hali ijtimoiy tarmoqlarga qo'yilma. Birinchi qo'yilyapti yana. Xullas, girishimiz studiya formatda dum go'zallatib, chiroylatib remont qilingan. Olgan odam havas etib, izzat yashaydi. Eng yaqin yeri berina mehmonxonamiz girish yerimizda холодильник imiz bor, konditsionerlarimiz bor, электронный xuli, Ziegler firmaniki. Bu мойка miz, вытяжка miz bor. O'zalliklarini eng yaqin ina balkoni va Kaliza House qurgan domlamiz, tomoshalarimiz. Ajoyib edi. Hamma o'zi электронный, xullas limitni olsa, mehmonlar 50% limit beradi электросеть. Radiator qo'yilib o'tilgan, bu yerda chiroyli dekorativ uzilgan. Benimsi 61 yillik kafel bo'lgan. Buni ajoyib natif dushoy kabinetilgan osma unitazlarimiz hamma ishlatib turibdi. Berimizda счётчик larimiz bor bu yerda, obunachilar. Endi раковина, kir mashinamiz, спальня mizni ko'rishlar mumkin. Спальня miz yana hamma sharoitga ega. Xullas, chiroyli joy. Pardalarimiz ham qo'yilgan. Osma tryumalarimiz, berimizda shkafimiz chiroyli o'tilibdi bu yerda shkaf ham необычный. Vagonchi xili bu. Ayolniki bu, erkaknikini. Bu xolos berimizda yana тумбочка lar, osma тумбочка lar. Narxi shunda 545 million so'm. 6 qavat, 8 qavatdan iborat, obunachilar. Esa aloqamiz eslatib o'tamiz. Lokatsiya Sholqon Matal. Narxi 545 88 601 70 70 chiqarasizlar. Sog' bo'linglar.